Assalomu alaykum ahlitu, hurmatli obunachilar. Navbatdagi yangi pechkamiz. Farg'ona viloyati Marg'ilonga o'rnatib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Videoga like bosib, kanalga yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. 1 metrli pechkamiz. To'rli lista bo'lgan. Zakaz qilishdi. Kelib, o'rnatib, yoqib berdik. Joylarni tashlab ketishgan ekan uydagilar. Orqa tarafi pechkani to'rli lista bo'lgan. Hamyonni o'zimiz olib kelib, o'rnatib, yoqib berdik. Uydaga sement qum, azbiz turib olib qo'ysa bo'ldi. Ochiq bo'lsa, mana tepasiga hammashni pishganini olib qo'ysa, qo'yanini olib borib, o'rnatib, yoqib beramiz. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Old tarafini ko'rsatib o'tamiz. Pechkani. Mana yoqib sinadik. Umuman tutun qaytargani yo'q. Mo'ri zigzag olib chiqib ketgan. Mana yoqib sinaganmiz. Abisopga qilish bo'lsa, shu oqimesiz uytiga olib ketdi, qishda tushib ketdi, kafel tushib ketdi, bo'ldi degan gap so'zlar bo'lmaydi, xudo xolasa. Tortishiga bitta like bosib qo'yasizlar. Xizmatlar vodiy bo'ylab. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.